Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. 9-mart holatiga 2025-yil bozorimiz obzorlarni boshladik. Mana Farg'ona mashina bozoridamiz. Bugun narxlar bilan sizlar bilan yaqindan tanishib, bemalol savdo qilishimiz mumkin. Mana boshladik bo'lmasa. Qora Gentra'larimiz 2008-yil 07'miz. Qora rangi, holatlari ideal. Mana tuning qilinib qo'ygan. Qancha yurgan bu? Bu yondan ko'rinishlari. Avtomat. Navbatdagi Lacetti'miz. Yili necha dedingiz aka? 2009. 2009-yil. Ikkinchi pozitsiya, balon holatlari yangi, sakadiska, metanlari bor, ashta petno, kraskasi. Qanot kapotda petnosi bor. Qanot kapot qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Yurgan necha dedingiz? 420 ming. 420 ming yurgan. 1.8 motor. Hozir ichki holatlarni ko'rsataman. Ichki holatlari. Mejigar pulti bor 903. Mejigar pulti 903 mejigar pultlari bilan. Xo'sh, motor holati bitta ko'raylik. Xo'sh, motor xonalar 1.8 motor yog'dan yoqqancha qancha rasxodi bor aka? 600 gram, 500-600 gram rasxodi bor. 500-600 gram rasxodi bor. Hamma narsada rasxod bo'ladi o'zi. Yuzta temir metallari. Xo'sh, yuzta temir gazi. 2018-yil temir gazi. Cheklari butun. Xo'sh, zapaska balon. Xo'sh, aka bu barteri ham bormi buni? Barter nima avtomashinaga bo'laveradi, faqat Devo bo'lsa. Devo bo'lsa barter bor. 6000 dan o'tib beramiz. Kim nomida bu? Pensioner nomidami? Ha, pensionerning nomlari. Bo'ldi, nomlarga o'tkazib olaveradi. Ha, hujjat bexijolat, notarius bo'lsa berishaveradi. Xo'p, aka. Telefon nomeri necha? 77lik. 77lik. 109. 109. 251. 251. Naqd beraman, siz necha pul deyapsiz? 6000 dan o'tib beraman. Bo'ldi, 6000 dan o'tib beriladi. Kelishadigan joyi bor aka. Kelishamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Tiniq holati Stalnoy Lacetti'miz. Kraskasi qanaqa aka buni? Kelishilgan holatda. Arzonroq kelishgan holatda. Yili necha aka buni? 2007. 2007. Kraskasi necha foiz? 88%. Yurgani qancha? Yurgan 300 ming. 300 ming, 300 ming atrofida. Xo'sh, sakadiska, balon holatlari yaxshi ekan. Mana shu yerda ozgina kraskasi bor ekan, kraska qilishib olaveradi. Holati cholpo'lik qilingan. Ich holati. Ich holati. Metani bormi aka buni? Nechtalik metan? 1.8 motor? Yo'q, 1.6 qilingan. 1.6 qilinganmi? Bez rasxod. Birinchi oldini ko'raylik. Значит, 7 ga. Mana holatlari 1.6 qilingan, bez rasxod. Motorlar qilinib qo'ygan ekan aka. Akkumulyator. Rasxodi yo'q umuman. Rasxodi yo'q. Yog' moy yemaydi. Yemaydi. Motor ходовойda ishi yo'q. Yo'q, faqat minadi xolos. Bo'ldi. Temir metan necha yili? 100 talik. Yili necha aka? 2030-yilgachami? Srogi? Ha, bu 21 bo'lsa yangi ekanda. Xo'p, 21. Zapaska balonlarimiz bormi? Qo'y. Zapaska balonlarimiz mana cheklari butun. Oldi orqada kaltak yo'q aka. Yo'q, yo'q. Xo'p. Mashina Stalnoy. Ideal. Aka buni kelishadigan holati necha pul deyapsiz? 5000 dan tushib beradi. Dokument qanaqa bo'ladi? Xohlagan turida bo'laveradi. Dokumentidan muammo yo'q, xohlagan turi bo'ladi. 5000 dan tushib berasiz. Bo'ldi aka, telefon nomerlari necha? 91. 91lik 676 676 21 86. 21 86. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Mashina qayerda aka? Quvonlik. Mashina Quvon aka, Farg'ona bozoridamiz. Navbatdagi nesuvchimiz tiniq holatda sakadiskalar bilan nesuvchimiz yili necha? 2018-yil, ikkinchi pozitsiya. 116 ming yurgan kraskalari. Arqa eshigida jicha shilingan. Bo'ldi, orqa eshigida jicha shilingan petnochasi bor, ichiga o'tmagan. Xo'p, motor holatlari ABS, konditsioner. 4-chi pokoleniya metallari bilan. Metanimiz yili necha aka? Metan yili. Bilmaysizmi? Ha. Bo'ldi. 2030-yilgacha bo'ladi-da. Xo'p. Mashinamiz holati. Yurgan necha dedingiz? 116 ming yurgan. Aka, mashinani chiroyli qo'yib, hidlari ham приятный ekan. Xo'p, chexol polik qilingan mana. Mana orqadan ko'rinishi. Signal yotqizib qo'yishibdi. Xo'p. Hozir metanni holatini ko'ramiz. Orqani ochdik. Zapaska bilan yo'q. Metanimiz yili yangi ekan metanimiz, xudo xolasa 2023 mikan shunaqa ekan. Xo'sh, cheklari butun. Kaltagi yo'q. Qayerda? Shu yerda ozgina petnosi bormi? Bo'ldi. Shilingan ozgina petnosiyasi bor. Xo'p. Aka, bu narxi nechi pul? 8 diska turibdi yangi ballonlari bilan. Qanchadan? 8 dan tushib 8 dan tushib beriladi, yo'lda qilib beriladi. Xo'p, telefon nomerlaringiz necha aka? 91lik 283 25 59. Bo'ldi aka. Xo'p. Mashina qayerdiki? Aeroport. Aeroport Farg'onaniki. Xo'p. Farg'ona mashina bozorimizning navbatdagi Cobalt'imiz qaymoq rang, holatlari tiniq. Yili necha aka buni? 2014. 2014-yil. Yurgani qancha? Yurgani 120 ming. 120 ming. Kraskalarichi? Kraskasi bitta shopir deshidi, petnoy bor, orqa qanotida ichida rektovka bor. Mashina qaytdiki? Quvaniki. Quvaniki. Tormoz, konditsioner. Raxmat, yo'q mashina. O'tkazish GMPni qanaqa bo'ladi? Ayamni nomida har qanday bo'ladi. O'ziznikimi? Ha, dehqon mashinasi, o'zlarining nomida, ayasi nomida o'tkazib berishaveradi. GMP xohlagan narsasini qilishaveradi. Xohlagan. Xo'p. Balon holatlari 15 mi aka? 15 balon holati mana o'zini kalpaklarini qo'yib qo'yibdi. Yaxshi ideal. Kraskasi 15% deysizmi? Bo'lsa 15-20% chiqsa kerak. Qayerlarda bor? Bitta borda endi, ha? Mana shu eshikda jicha petnoy bor, orqa qanotda rektovka bor. Bo'lgani shu. Bo'ldi aka. Bo'lgan joylari, bu yoqqa joylar, temir balon. O'zingiz qo'yganmisizmi? Ha. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Mana holati cho'lpo'lik qilingan. Dehqonning mashinasi. Magnitofoni. Pulti yo'q ha buni aka? Pulti yo'q ha? Pulti yo'q, pulti bor edi. 8 ming. Pulti ham bor uyda. Xo'p. Motor holatlari qanaqa aka? Motorda rasxod yo'q. Rasxod yo'qmi? Ochib bering. Tirikchilik ha? Yo'q, dehqonchilik. Dehqonchilik ekan. Kraska mana shu eshikda ozgina bor, orqa qanotda petnoyga nima? Motor holatlari ABS, konditsioner. Metanda metan ochiq ekanmi? Metan holatlari. Metan yili necha aka? Yo bilmaysizmi? Yilini bilmayman. Xo'p, 2000 aloqaga chiqilaveradi, dokumentdan ko'rib beramiz. 23. 23 ekan aka. Yangi ekan xudo xolasa. Ha, 2023 mi 24 mi shunaqa ekan. Xo'p, zapaska ballonlari bor. Bor. Cheklari butun arqa oldi, ha? Butun aka, bu yoqqa joy. Hadoyida ishi yo'q. Xo'p. Buni narxi necha pul deyapsiz aka? 8000 deyapmiz aka buni. 8000 deyapsiz. O'tib berilgan joyi bor. Telefon nomeriga aloqa chiqishaveradi. Telefon nomeri necha aka? 91lik 91lik 125 125 77 99 77 99. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Sog' bo'lasiz. Mashina bozorida yuribmiz. Mana mashina narxlari bilan sizlarga bir bor tekshirib obzor qilib beraman, xudo xolasa. Qora jentralarimiz mana. Oq. Bas hamma holatdan bor-da. Chiqadigan bo'lsa oling, men chiqadigan degan. Nega? Shuni mashina bozor juda katta. Qora jentralarimiz mana. Aka buni yili nechi? 23. 23. Unisichi? 22. Qancha yurgan bu? Avtomat ha? 3-chi payt, ABS, hamma yo'q. Ikkalasi ham shunaqa, ha? Xo'p, kraskalarchi? Kraskasi bunda o'sha qanot bilan kapotni uchida ozgina petnosi bor. Ha, ozgina petno bor. Narigisi toza. Unisi toza. Xo'p. Bir narxini ham qo'yib ketdik, kamzoq qilishim. Bu narx nechi bu? Bu narxi ikkalasi ham 13 800 dan kami bor. Ikkalasi ham 13 800 dan kam bor. Qo'shimcha jihozlar nima bor, aka, bitta? Bu injektor, propan, to'rtta yumshoq balon, шумка, Amerikan ko'p turadi, 907 dominant pult, biz yana bir ikkita mayda chuydalarni qilib bergan. Xo'p, unisichi? Narigi американка, to'rtta yumshoq balon, чехол полый, yana o'sha bir ikkita mayda chuydalarni qilib bergan, gazi yo'q, benzin. Benzinda ular. Xo'p. Bo'lmasa обзор qilishni boshladik. Xo'sh, sakadiska, balon holatlari yaxshi. Oldi orqadan ko'rinishlari. Oldidan ko'rinishi. Bunisini ham oldi orqadan ko'rinishi. Tiniq holatda. Xo'p. Avtomat. Ko'prik tashalib qo'ygan. Qolgan заводской. Чехол qilingan. Yurgani 115. Xo'p. O'chirib qo'yay endi buni. Holatlari. Tiniq mashina. Xo'p, bunisi toza nima? Bunisi bu ham avtomat. Yurganlari Hop. Aka, buni o'tkazishi qanaqa bular? Qanday bilan? Qana? Gen, ha, dokumentlar. Gen bo'lmaydi. Ha, o'tkazib olishi kerak. Ha, faqat o'tkazib olishga. Xo'p, telefon nomeringiz nechi? 91lik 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 650 Aha. 253. 253. Xo'p, aka, sog' bo'lasiz. Xo'p. Aloqaga chiqib kelishib olishingiz mumkin. Xo'p. Navbatdagi Nexia 3'imiz rangi buni GK2 deyiladi. GK2 yili nechi? 19. Kraskasi qanaqa, aka? Toza. Toza. Yurganichi? Yurgani 144 ming. 144 ming. Shu пятно nimasi bor? Рихтовка si. Mashina рихтовка si bor, qolgan joyi toza. Xo'p. Balon holatlari sakadiska, balon holatlari yaxshi. Archa balonmi bu? Archa balon. Xo'p, mexanika, tablolari, magnitofon. Ich holatlari. Bunga ham kovrik tashlab qo'yilgan. Xo'p. Bu aka metanmi, qanaqa? Metan aka. Metan nechtalik? 65 talik. 65 talik tiniq holatdagi metan. Xo'p. Aka, telefon nomeri necha bu? 98lik. 98lik 575 575 50 30. 50 30. Dokument qanaqa bo'ladi aka? Dokument o'zimda. O'zida gen pen berilaveradi. Berilaveradi. Bo'ldi, muammo yo'q. Bo'ldi aka. Navbatdagi Cobalt'imiz 22-yil GK bu ham aka. GK avtomat yurgani. Yurgani 120 ming. 120 ming. Xo'sh, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Injektor propan holatlari yaxshi mana. Xo'sh, ichki holatlari avtomat. Mes rollar qo'yilgan. Xo'sh. O'zining magnitofonlari. Chiqib qo'ydik, kovrik tashalgan. Xo'p. Propan. Buni aka oldin ochib yuboramiz, a? Oldin ochsin. Bekitib qo'ydi-da. Xo'p. ABS. Motorxotlari toza. Ходовой hech qayerda ishi yo'q aka. Ishlatish yo'q, rollari Mers aka. Pultdan yuradigan qilib qo'yilgan. Aha. Kruiz kontrol hamma yo'llari bor. Xo'p, sakadiska hamma yo'li, ballonlari ham joy-joyida ekan. Xo'p, aka bu narxi nechi pul? 10 500 ga beramiz oxiri buni. Oxiri 15 500 ga taqaladi. 10 500. Xo'p, aka telefon nomerlar. 98lik. 98lik 575 50 30. 50 30. Shu onga aloqa chiqishaveradi. Bugun navbatdagi Jentramiz 30 ming yurgan. Farali holatlari, balon holati. Yumshoq balon. Sakadiska bas ekan, mexanika ekan. Mexanika. Xo'sh. Чехол poliklari bo'lgan. Magnitofonlari. Holati. Rangi qora. Xo'p. Yes. Konditsioner. Toza holatda. Xo'p, bu toza aka. Toza. Kraskasi toza. Endi bu narxi qanaqa aka? 12 hamdan tushib beramiz. 12 hamdan tushib beriladi. Rangi qora, 12. Yumshoq balon, polik hamma yo'q bor. Xo'p. Telefon nomeri bering aka bunga. 98lik. 98lik 575 575 50 30. 50 30. Xorijdan tiraman deganlarga. Shunga aloqa chiqarasizlar. E'tiborlaringiz. Mashinamiz mana xudo xolasa Captiva'miz. Nechinchi pozitsiya aka bu? Ikkinchi pozitsiya aka, avtomat korobka. Ikkinchi pozitsiya avtomat korobka, holat qaymoq rang. Luki bilan kraskasi necha foiz aka buni? Kraskasi toza aka. Tozami? Kraska toza, balon holatlari necha aka bu balon? Baloni 17 bo'lsa kerak. 17 yosh shunaqa atrofda. Xo'p, 17 18 yurgani necha aka bu? Yurgani 200 mingdan cho'q bo'ladi. 217 ming yurgan. Metanmi aka bu? Metan. Qimmat chexol, kovriklari bor aka. Qimmat chexol, kovriklari bor, polilar tishlanib qo'yilgan mana. Xo'sh, avtomat. Arqa holatlari. Xo'p. Lyuk ABS, konditsioner. Hamma yo'q bor. Lyuks variant ekan mana xudo xolasa. Nechtalik buni aka? 7 ta sidenkali. Yo'q, 7 ta sidenkali nimasi? Metan nechtalik? Metan holatlari. Nechta? 33 talikdan 3 ta 90 100 talik ekanda, почти, ha, bo'ldi. Arqa holatni ochsak bo'ladimi? Xo'p. Xo'p, tiniq holat. Tiniq holatlar. Bo'ladi. Qiziqqanlarga do'ppini qo'shib beramiz. Bo'ldi aka, do'ppilar bilan. Aka, motorda ishi yo'qmaganmi? Yo'q, motorda ishi. Ходовой. Ходовой motor mana cho'tki. Ikki qilingan ekan. Shuni olib minaverar ekan. Maza qilib, aka hech narsa rasot qilmayganda. Gazini quyadi, bo'ldi, minadi. Bo'ldi. Gazini kuyadi, benzini kuyadi, minadi. Aka, oldi holat bitta ochsak bo'ladimi? Xo'p, mana motor holati. 3.2 motori, 3.2 motor, gidrolika ABS, gidrolika ABS, mana metan holatlari. Metan ham jinday qolmabdi metan ham. Metan yo'q. Benzinga ham ketaveradi aka. Benzin 92. Aka, telefon nomeri nechi bunga? 93lik. 93lik 970 970 1155. 1155. Buni aka o'tkazib olish kerakmi yo birinchi любой dokumentini qilib beramiz. Bo'ldi, birinchi любой dokumentini qilib berasiz, keyin o'tkazib oladi. Qaytdik aka mashina? Marg'ilon shahardagi. Marg'ilon shaharning mashinasi. Malibu'miz. Nechinchi pozitsiya aka bu Malibu? Qora. 1.5. 1.5. Premier qilingan. Premier qilingan. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Balon. Yangi. Balon holatlari yangi. Sakadiskasi. Qo'shimcha nazorat nima aka buni? Premier qilingan. Bo'ldi. Ruxsatnomasi bor. Kovrik tashalgan. Aha. Kovrik tashalgan, tanlik ruxsati bor. 8 oyga. 8 oyga variantga ham chiqadimi? 8 oyga variantga. Yo'q, tonirovkasi 8 oyga. Ha, 8, ha, bo'ldi. Полный premier qilingan. Полный premier qilingan, ish yo'q. Hadoyda ham ish yo'q, ish yo'q aka. Hadoyda chiqarib ishi. Motor hadoyda ish yo'q. Qoladi minadi aka. Xo'p. Magnitli podstavkalar qo'yib qo'yilgan. Bo'ldi, magnitli podstavkalar qo'yilgan. Achchiqlar chiqib qolsa bosishaveradi eshikni. Ha, bo'ldi. Gonkong, Gonkong deymi, nima deydi? Gonka deymi? Xo'p. Bu qayerga aka mashinamiz? Marg'ilon shaharniki. Bu ham Marg'ilon shahar. Xo'p, telefon nomerlarimiz nechi? 93lik 93lik 970 970 1155. 1155. Shunga aloqa chiqib qo'yasiz. Navbatdagi Cobalt'imiz rangi G2. G2 deyiladi. Balon holatlari yangi, o'zining kalpaklari bilan. Xo'p. Yili necha aka buni? Yili 2014 aka. 2014-yil. To'rtta yumshoq yangi balonlar qo'yilgan aka. Aha. Mana shu kapoti bilan mana shu qanotida kraskasi bor. Petnoy ekanda. Ha. Kraskasi. 260 ming yurgan aka. 260 ming yurgan. Salon holatlarni ko'ring, konditsionerlari bor. Salon holatlari Eng qizig'i avtomat korobka. Oh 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 oh. Avtomat korobka. Yangi chexol. Yangi chexol, kovrik, ABS, konditsioner, ha? Aha. Yurgani necha aka buni? 200 Yurgani 260 ming. 260 ming. Pakalini gazlari ham. Pakalini gazlar bor. Gazlar nechta? 80 talik, 90 talik. Xo'p, gazlarni bitta ko'raylik aka. To'xtovchilar bor. O'zi turadi. Bosib turasiz aka. Yondan holatlari mana. Buni holatlari. Shipalari. Holati. Xo'sh. Aka oldini ochib yuboring, oldini. Ochib yuborasiz, qo'lim kelishmayapti kamera borligi uchun. Xo'sh, 4 pakalini gazlari bor. 4-pokoleniya gazi, Konditsioneri bor. konditsioner, ABS ko'rinib turibdi ekan mana. Yangi akkumulyator 4-paytda mexanikani puliga berib yuboryapti. Bo'ldi. Mexanika puliga berib yuboryapti 4-paytda. Xo'p, puli neting eng qiziq joyi keldi. Obunachilarga 7300 ga shuni olishsin, maza qilib minishsin. 7300 ga shuni olib ketinglar obunachilar. Men nomimdan avtobusdan keldim desalaring. Avtobusdan kelsang berib yuboradi. 7300 deyapsan? Avtomat. Mexanikani puli deyishyapti. Xo'sh, orqa holati mana metani. Metan yangi ekan metanlari. Hamma yo'g'i butun. Unaqa kaltagi yo'q, chaklari ham butun. Xo'sh, aka bunga telefon nomeri beraylik endi. Telefon nomeri 99lik 769 90 40. Shunga nomerga aloqaga chiqib savdo qilsangiz. Navbatdagi trekkerimiz nima deyiladi? LTZ deyiladimi aka? LTZ pozitsiyasi. Ha, LTZ pozitsiya. Aytavering. Yili 2024. 2024-yil. Kraskasi toza. Kraskasi toza. 2000 yurgan atiga. 2000 yurgan. Tug'ilgandan beri hali mo'yka kirmagan mashina. O'sha salondan chiqqandan beri. Salondan chiqqan shu garajga olib qo'yilgan, ha? Pachka turibdi mashina. Xo'p. Pachka turibdi. Holatlari mana. O'zini holatda qanday bo'lsa shunday turibdi, aka. Zavodskiy holat. Zavodskiy holat, avtomat. Qiziqqanlarga yangi mana. Yangi bilaman deydiganlarga salondan olib chiqib millionlar zarar qilmaysizmi? Atpechetka ham nimasi aka buni? Bosib ocham. Ha, bu o'sha ochadigan. Ha. Xo'p. Xo'p, buni aka kelishadigan narxi nechi pul endi? Skidkada. O'zi salonni narxi 17,5 ming qog'ozga chiqqanda 17,5 mingga chiqyapti. Ha, 17,5 mingga chiqyapti salonda. Xo'p. Buni biz 16,5 mingga mayli sunnatigacha tushib beramiz. 16,5 ming qo'yaylik aka. Ha, bo'ldi aka. Ro'za Ramazon kunida ozgina skidka qilishib 16,5 deyapsizmi? 16,5. Xo'p, salon narxidan ham ozroq 16,5 ga sizlarga baraka qiladi. Telefon nomer qilib, og'ini kelishib olishlaring mumkin. So'raydigan joylaring bo'lsa. Xo'p. Buni telefon nomeri qo'yaylik aka bunga. 93lik 93lik 970 970 1155. 1155. Maza qilib minadigan holat, bahaybat holat. Barterga ham gaplashilaveradi. Barterga ham gaplashilaveradi. Qanaqa Devoga? Devoga. Cobalt Gentra nima? Cobalt Gentra o'sha Malibu. Xo'p, Cobalt Gentra Malibu barterga kelishaveradi. Kreditga mashinalarimiz berilyapti mana. Xohlaganlaring tanlab avtokredit qilib olishlari mumkin. Telefon nomerlari mana 90lik 858 0404. Shu raqamlarga chiqib avtokredit. Oq parkimiz yili necha aka buni? 2017-yil. 2017-yil yurganchi? 182. 182 yurgan. Kraskasichi aka? Kraska ikkita detalida, ikkita eshikda. Chapdami? Ha, chap bilan o'ng tomon ikkita eshikda, Ikkita ichiga o'tmagan. И kapotda пятно. Kapotda пятно bor. Xo'p. Bagaj to'g'ri. Bo'ldi. Qo'shimcha jihoz наворот lar yo'qmi buni? Наворот lari endi shu ABS konditsionerlari bor, to'rtta yangi balon, To'rtta yangi balon, ABS konditsioner. Чехол polilari bor. Xo'p, metanichi? Metan yo'q, benzinda. Benzinda. O'zi ekan. Deflektorlar qilingan mana. Xo'sh. Holatlari, Holat ideal. Holat ideal. Kovrik tashkil qo'ygan. Ikkinchi pozitsiya. Qayda maktabda deyapsizmi? Fitness. Mana shu eshik tizilgan, ichiga o'tmagan, tizilgan joy xolos. To'rtta yumshoq oladi, qo'y. Печать, oldi orqa печать. Oldi orqa печать. Xo'p. Buni narxi nechi pul deyapsiz, aka? 6000 dan tushib beramiz. 6000 dan tushirib kelishgan joyi bor. Dokument qanaqa? Dokument оформление qilib beraveramiz. Генеральный berilaveradi. Ha, nagida muammo yo'q. Ходовой, ходовой motorlarda ishi yo'q. Butun hamma yo'g'i joyida. Olib minishga tayyor. Minishga tayyor. Mashina qaytdiki, aka? Farg'ona shahar. Farg'ona shahar. O'zimiz nomimizda dokument. Ha, nom dokumentda o'zlaring nomingda. Xo'p, telefon nomer. 91lik Telefon 91lik 116 116 67 97. 60. Xo'p, shu raqamga aloqa chiqaveradi, aka. Ha, bemalol chiqishaveradi. Xo'p. Navbatdagi Osbardimiz 2020-yil. 104 000 yurgan. 104 000 yurgan, Краска toza. Краска si toza, To'rtinchi поколение gaz. To'rtinchi поколение gaz, balon ход lari yangi, стакодиска, ABS, ha? ABS. ABS konditsioner. Xo'p, ABG. Sinlar Abigarev. Боковой lar qiziydi. Bo'ldi, боковой ham qiziydiganidan. Xo'p. Motor holatlari mana. ABS konditsioner. Ходовой nimasi ishi yo'q. Mashina qaytdiki? Rishtonniki, Farg'ona Rishton. O'zimiz Rishtonniki ekan mana. 8000 kam bor. Narxi 8000 kam bor. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokument xohlagan. Xohlagan dokument bor. O'tkazib olish ham, оформление hammasi bor. Xohlagan. Xo'p, telefon nomer 99lik 99lik 653 653 55 00. 55 00. Shunga aloqa chiqarasizlar. Uzoqdan ko'rinishdan to'xtab mana. Qiziydiganida sidina боковой li. Navbatdagi Sparkimiz rangi oq. Bu nechinchi pozitsiyaga? 2018 2018-yil Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Benzinda. Benzinda. 201 ming yurgan. 201 ming yurgan. Ikkita пятно si bor. Ikkita пятно bor. Qayerda пятно? Orqa qanotida ikkita kichkina kichkina пятно. Orqa qanotida ikkita kichkina пятно chasi bor. Toza. Qolgan joyi toza. Hop, bu ham benzinda ekanda, aka. Benzinda. Holatlarni ko'ramiz. Holatlar yumshoq balon kalpaklari bilan. Тонировка larga ruxsati bor, ABS konditsioner. Тонировка larga ruxsati bor. Qancha ruxsati bor, aka? 7 oygacha ruxsat, 7 Xo'p. 7 8 oygacha ruxsati bor. Konditsionerlar bor. Konditsioner bor, ABS bor, a? ABSlarigacha bor. Kovrik tashalib qo'yilgan. Чехол holatlari mana. Poli, чехол. Magnitofonlar. Тонировка holatlariga ruxsatlari bor. Mana holatlari. Tevasi nima qilingan ekan, aka, buni? O'sha sumkaga o'xshadi. Ha, tevasiga, ошивка siga qora qilib, chiroyli qilib, Chiroyli qilgan, наворот qilib. Motiva qilishibsa, o'tkazib qo'yishibdi. Xo'p. Buni puli yengilmi, aka? 6700 ichida oldi sotisini qilib beraman. 6700. 6700 ichida oldi sotini qilib berasiz. Qilib beraman. Ha. Nomiga o'tkazib beraman-da. Oldi sotdi bo'ladi. Olgan odamga. Bo'ldi, akajon. Telefon nomerlaringiz nechi? 91lik 116 67 97, Farg'ona shahar. Farg'ona shahar. Navbatdagi Sparkimiz eksklyuziv. 4 plyus. 4 plyus. Xo'p, aytavering, aka. 22 44 ming yurgan, injektor, propan, чехол mexol, тонировка ruxsati, to'rtta yumshoq balon, moshina minishga tayyor. Краска si yo'q, a? 4 plyus, краска si toza. Xo'p, тонировка ruxsati nechi qancha, aka? 6 oy bor. 6 oyga bor. Xo'p, temir metani bor, a? Injektor, propani bor. Ha, injektor, propan. Xo'p. Faralarimiz yo'q. Стакодиска, balon holatlarimiz. Xo'p, тонировка ruxsati bor 6 oy. Ichki holatlari avtomat. Xo'p. Yana чехол полик. Ko'rlar tashlanib qo'yilgan mana. Xo'p. Bu narxi qanaqa, aka? 10 mingga beramiz. Xo'p, narxi bir pachka 10 mingga berilishadi. Yana kelishadigan holati bormi, aka? Yo, o'sha. Xo'p, u yog'ini kelishib olasizlar. Xo'p, aka, mashina qaytdiki? Mashina Marlonniki. Xo'p. Bo'ldi aka. Telefon nomerlar 95lik 206 1700 1700. Shu nomerga aloqa chiqishaveradi. Kelishadigan holat jinday bo'lsa ham bor. Spark 4150 ga sotildi mana shu. Xo'sh, Spark bozordamiz. Gidamazmiz. Nechinchi yil aka bu? 2018. 2018-yil. Yurgani? Yurgan 126 ming. Kraskasi? Kraskasi oldi kapalaydi, keyin murdaga chicha o'tgan. Oldi kapalaydi, hozir ichiga o'tmagan. Kapalaydi. Ha, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Xo'p. Qolgan toza. Qo'shimcha jihozlarimiz bormi ichida? Ha, eshikni ochib ko'rsataveramiz. Bo'ldi aka. Xo'p, to'rtta yumshoq balon. Chexol bo'lgan ham yangi. Pastda qo'yasan muzikasini. Muzikasini pastda qo'yaylik. Chexol polik qilingan mana holatlar video. Dehqonchilik 18 ekan. Tomlari qilingan mana. Yurgan 126 ming. To'g'rilari mana. Mos korobka, zat hadovoy ishi yo'q. Hamma yo'q zo'r aka. Hamma yo'q zo'r. To'rtta yangi amortizator qo'ydik. Ha, to'rtta yangi qo'linglar qilib qo'ydik aka. Xo'p. Aka, bu narxi nechi pul deyapsiz? 5,5 mingdan tushib beramiz deyapmiz aka. 5,5 mingdan kelishadigan holati bor. Bor aka. Mashina qaytdiki? Marlonniki. Mashina Marlonniki. Xolasa generalni beramiz, xolasa prostoy, xolasa 30 bo'ladi. Dokumentda ham ish yo'q ekanda. Xohlagani bor ekan. Dokumentda ham ish yo'q. Dokumenti o'sha olgan odamni xohlagan turga yurilaveradi. Xo'p. Telefon nomer aka? Telefon nomer 77lik 77lik 306 306 52 42 52 42. Bo'ldi aka, shunga aloqa chiqib turadi. Navbatdagi Sparkimiz oq 22-yil. Kraskasi qanaqa aka? Toza. Kraskasi toza, yurgani 68 yurgan. 68 ming yurgan. 3-pozitsiya. 3-pozitsiya. Yangi. Metallari bormi? Metani bor, yangi qo'yilgan metan. Yangi metan qo'yilgan. 24 mi, 25 metan? Metan yili. 23 da. 23 metan. Xo'p, 23-yil. Xo'p, yumshoq balon, saka diska. Tashqalari polik tashalgan. Salon holatlari, magnitofon. Xo'p. 65 tani qo'yamiz, 80 tani aka metani. 65 mi? Ha, 65 tani metani bor. Bank ham qilib berilaveradi, yo'q, bank ham bo'lsa sotaveradi. Xo'p, bank ham qilib beriladi. To'lovdan gen pen qanaqa aka? Hamma yo'q bo'ladi. Hamma yo'q bor. Mashina qaytdiki? Farg'ona shahrida bor. Mashina Farg'ona shahridagi. Dokumentda muammo yo'q. Telefon nomerlari necha aka? 90lik. 90lik 778 778 20 51. 20 51? 20 51. Shunga aloqaga chiqa olasizlar. Kelishadigan holati bormi puldan? Aha. Pul necha pul deysiz? 7800 dan tushib beramiz. 7800 dan tushib beriladi. Xo'p. Buradagi oq Spark biz 2017-yil. Nechinchi pozitsiya aka bu? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. ABS konditsioner bor, ha? Hamma yo'q. Xo'p. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Yurganichi? 214. 214 ming yurgan. Xo'p, balon holatlari. Kalpak, yangi balon holatlari bor. Birinchi nimadan olib salon holatini ko'rsataman. Aka, shuni ochib yuboring, shuni. Salonni ko'rsatib turaman bungacha. Xo'p, shipkalari, poligi, chexoli, rulda holati, magnitofon, orqa holatlari, mana bolishalarigacha yaxshi qo'ldan qilingan ekan. Ocharing. ABS konditsioner, motor holati, motorda ish yo'q, hadoyda ish yo'q aka. Yo'q, yo'q. Metani bormi ekan? Bor. Ishlaring metani. 65. 60 tani metallari bilan. Xo'p, narxi nechi pul aka? 6,5 dan ozgina tushib beramiz. Xo'p, 6,5 dan ozgina tushib berilgan. Joyi bor, kelishiladigan joyi bor. Narxi 6,5 deyishyapti. Xo'p, aka telefon nomeri necha aka? 98. 98lik 576 576 30 30 60. 60. Shu raqamga aloqaga chiqa olasizlar. Mashina qaytdiki aka? Tashladik. Mashina tashladi, mashinasi. Dokumentda muammo yo'q, o'tkazib beraversa, gen pen bo'laveradi, hamma yo'q. Xo'p. 2017-yil kraskalar toza, yangi, yurgan necha aka? 500 km yurgan. Konditsionerlar bor aka? Full ekanda. Xo'p. Balon holatlari yaxshi, ideal. Salon holatlari chexol puli qilingan mana. Bunlari yangi benzinda yuradi. Xo'p. Buni puli necha pul ekan aka? 6800 tushib 6800 dan tushib beriladi. Yangi minaman degan ishqibozlariga, jazmaniga beriladi. Xo'p, telefon nomeri necha aka? 99lik 997 997 98 98 50. Hech qayerda ishi yo'q aka. Yo'q. Mashina qaytdiki? Marg'ilon. Mashina Marg'ilonniki. Dokument qanaqa bo'ladi aka? Notariusdan sanaydi pulni. Notariusdan sanaydi. Gen pen hammasi bo'ladimi yoki o'tkazib berish kerak? Liboy bo'ladi. Liboy bo'ladi aka. Xo'p aka, ozgina kelishadigan joyi bormi? Bor, kelishib beramiz. Bo'ldi aka, shu raqamga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Navbatdagi Bestimiz rangi oq. Best 2017-yil. 17. Ha. 17. Kraskasi yo'q. 98. Ha, yurgan 98 ming, balon holatlari yangi, bakoylar nima qiladi? ABS bor aka bunda. Nima, lyuks konditsioner bunda. Xo'p, lyuks konditsioner. Xo'p, metani 65 talik metani bor. Xo'p. Holatlari mana. Metan ustanovkalari mana bu yerda. September 2019ga kelgan rangda boshi 2800 bersangiz, xarajat to'lashga $49dan. Xo'p, mana matan holatlari yangidek. Mashina qaytdiki aka? Mashina Marg'ilonniki. Gerblavoydan qo'yib qo'yibsiz-da? Xo'p, buni narxi necha pul dedingiz? Narxi 6000. Necha pul qildi bozor aka? 5,5 qilib bermadingiz. 6000 da atrofida kelishasiz. Jicha tushib berasiz, yo'lni qilib berasiz. Dokumentida muammo bo'lmaydi. Любой dokument yo'q. Xo'p, hadovoy bu yerda ishi yo'q. Yo'q. Xo'p. Telefon nomeri aka? 94lik 94lik 136 136 70 70 70 60 17. Shunga navbatdagi Gentramiz. Aka, buni yili necha? 2016. 2016-yil. Yurganichi? Yurgani 250 ming. 250 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Toza kraska. Kraskasi toza. Haydovchi ruxsati bor, ichi polni qilingan. ABS konditsioner. Xo'p. Tonirovkasi qancha ruxsat aka? 3 oy qoldi. 3 oy qoldi. Buni dokumenti qanaqa bo'ladi aka? Dokumenti general hozir generalni hozir qolgani bor. Qolgani bo'ladi. Motor hadovoyda ish yo'q. Ish yo'q. Bir tanor tablolarni ochib ko'rsating. Bismillahirrohmanirrohim. Balon holatlarimiz yana yangi archa bilan qo'yib, yangi sakadiska. Xo'p. Mexanika 1.6 motor. Magnitofonlari mana ekran boshqariladi. Sensor holatlari chuqur polik qilingan. Chuqur holati. Mexanika aka. Mexanika. Buni barter qilish, nasiya qilyapti. Xo'p, nechtalik aka buni metani? Metan 90. Metan 90 talik. Xo'p, buni necha pul qilishdi aka? Variant hozir barter qilyapti aka. Ha, variant barter qilyapti. Xo'p, narx bo'lsa puli necha pul aka? 8600 kam bor deyapmiz. 8600 kelishadigan holati bor, a? Xo'p. Xorijdan so'raganlarga. Telefon nomeri aka? 99lik. 99lik 992 992 80 44. 80 44. Dokumentlardan muammo yo'q, bemalol. Xo'p, qayerga ketdi mashinani? Qo'qonlik. Mashina Qo'qondagi mashinasi. Nomerga aloqa qiling. 2008-yil 07-miz. Qora rangi, holatlar ideal. Mana tuning qilinib qo'ygan. Xo'sh, bu yondan ko'rinishlari. Xo'p. Bu yondan Ko'rinishlari. Sakadiskalarimiz qo'yilgan mana, Western sakadiskalari, balon yumshoq balonlarimiz. Holat ideal tiniq. Bakoylar mana yonadigandan. Xo'sh. Kraskasi polni освежитель. Temir metanlari bilan magnitofon, rul, chuqur polik qilingan, ko'rik tashalgan mana. Xo'sh. Sinlar holati mana 12 sidinalardan. Metan benzin. Yoqilg'i metan benzinga yuradi. Motor ходовойda ishi yo'q aka. Motor ходовойda ishi yo'q. Bu narxi nechi pul aka? Narxi? Narxi 4000 kelishadigan joyi bormi? Xo'p, 3900 kelishib beriladi. Xo'p, dokument qanaqa bo'ladi aka? Dokumentini o'tkazib olsa yana yaxshi. Xo'p, dokumentni o'tkazib olsang yana ham yaxshi. Manzil Rishton tumanimi aka? Manzil Rishton tumani. Telefon nomerlar. Aka, telefon nomer beraylik. 95lik 124 0383 0383. Yigirma uchinchi yilgi 2023-yilgi oq jentramiz. Kraskasi toza, to'rtta yangi balon. Pulchilik qilingan. Holati yaxshi. Yurgani 120 ming. Narxi 10,5 ming. Telefon nomerlar pastda. Yondan ko'rinishi, orqadan ko'rinishi, bu yondan ko'rinishi. Holatlar ideal. Aloqaga chiqib kelishaverasizlar.